Barcha barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan xursandman. Kanalimga xush kelibsiz. Do'stlar, hurmatli obunachilar, bugun 17-mart, haftaning yakshanba kuni Farg'ona avtomashina bozoridamiz. Do'stlar, Telegram kanalimiz ham ishga tushgan, ishlab turibdi. Ko'pchilik hozir a'zo bo'lishgan. Video opisaniyasiga Telegram manzilini ham qo'yib qo'yaman. U yerda har xil e'lonlar, mashinaga oid e'lonlar beriladi va qiziqarli videolar bo'ladi. Bu kanalda ham zerikmaysizlar degan umiddaman. Qaymoq rangda 2013-yil ishlab chiqarilgan Damas 2. 2013 salon bino qo'yilgan, chiqol to'qilgan, darlari bilan tayyor. Media tizim bor. Probek 143 ming. 143 ming. So'raymiz, probek to'g'rimi yoki spidometr to'xtagan? To'g'ri, spidometr ishlayapti. 143 tushiribdi. O'zini yurgani. Balonlar o'rtacha. Qismlari. O, metan gazi bor. Metan. Superi mana dvorniki o'ynaydi. Orqasi. Balon 80 talik. A, 80 talikdanmi? 80 talik. Ha, qismlari. 80 talik qo'yilgan. Dokument qanaqa? Dokument tanmi? Damazdagi 65 talik edi standarti. Boshqa kanal aka YouTube ga. Tayiqsin. Buni kraskasi qanaqa? Kraska yo'q. Petnolari? Petnosi oldidan yozmasi bor. Oldida petno bor. Kapalagida. Atak kalta yemagan. Yo'q, qirib olingan. Yo'q. Dokumentda muammo yo'q, xolasa hammasi yaxshi. Narxi nech pul? 6 yamdan tushib beramiz. 6 yam kammi? Qancha kelishlar, to'g'ri? 6 ming atrofida. Biladimi? Sotuv yo'li bilan qilib beriladi. 6 ning atrofida gaplashiladi. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi Damas avtomashinasi ishlab chiqarilgan 2008-yil. Damas 2 qaymoq rangda. O'yinlari ham almashmagan ekan. 8 turibdi. Qaymoq rangdagi Damas. Media tizimlar bor, ishlab turibdi. Media tizim taglari chexoli bo'lgan, linonim qilingan. Probek 241 ming. O'zini yurgani. 241 ming. Balonlar yaxshi ekan. Qo'yilgani ko'p bo'lmagan. Ha, o'zim. Yo, ochib beraveray. Egalarni o'zlaridan hurmatli obunachilarni. Ichki qismlari, holati. Ot so'ralyapti ekan, kami bor deyshti. Hozir kamini ham ko'rib o'tamiz. Gazlari bor, metan gaz. Kraskasi qanaqa ekan, to'g'ri? Yatmatta pitno nima sarat. Kapalaklardami? Kapalak. Eshiklar orqa oldilar butuni? Butun. Kalta yemagan. Narxi 6 ming dedingiz. Kami qanaqa? Ham ozgina. Qancha o'tib berasiz? 5.7 ga beraman. 5.7 ga berasiz. Hozir 5.3 beraman. 5.3 ga bermaysiz. 5.7 bo'lsa berib yuborasiz. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi Damas yili ham ancha yaxshi, 2016. Holati ham zo'r. Qiniqroq Damas so'raganlar bo'lsa, shu Damas 2 ni oq rangdagisi qiziqasizlar. Chexol zavatsiz qo'y. Tagiga linon qilinmagan, o'zini qoplamasida. Tizimlar bor, holati yaxshi. 7.5 ya, o'sha holat 2016 ga 7.5 juda kamda. 7.5 ming yuribdi xolos. Kecha saqlangan mashina ekan. Bitta linon qilinadi, agar xohlaganlar bo'lsa, bitta linon qo'yib olinadi. Gaz ham qo'yilmagan, zapaskasi ham yangi, gaz qo'yilmagan. Tan gazi yo'q. Aka, buni hamma joyi radnoy? Yangi mashinalar. Yangi mashina, qirilgan joylari ham yo'q. Narxi nech bo'lar ekan? 7600 kam bor. 7600 kam bor. Kami qanaqa? Aka, tushib yo'li bilan qilib berasiz. 100 dollar o'tib beraman. Siz bunga qancha so'rashyapti? 5 uchun bor. Qancha so'rashyapti? Unjaringizga e'tibor ham yo'q. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan Malibu kutgan, Malibu so'ragan obunachilarimiz ham bor. Mana shu stalni o'ynaydi, Malibu'ni ko'rasizlar. 2012-yil ishlab chiqarilgan, 2016 salondan chiqqan, sotib olingan. 2 tor avion motor. Metan gaz qo'yilmagan, benzinda turibdi. Holatlari zo'r. Endi ko'p yurmagan. 7 ming yurgan dedingiz-ku? 7 ming. 7 ming yurdi xolos. Sekin yalashdan qilib, sekin olinglar. To'g'ri, ko'rsatganimni ma'lumotlardan o'zi aytdim hammasi. Sekin olaveraman. Shinalar yaxshi. Ikkinchi payisi, luksuzi. 2-payisi luksuzi.
کجون نیچی خال سوات سکو اوزن قبل مسده کتاب چهسه بر میدید تزنده علمش مگن شو اصل خالت رو ترکت تابلو خالت رو دیتال رو اوزنی که زد دوست پایس Запаскасы яңы. Өзіні үрганы ем көпмәс, айтып өтті, 7 метр атрафыды. Запаскасы ем өзі әлмәшмеген. Бәлі оның халаты ем зор. Жойды тек паспорты ем барады мәне. Тек паспорт 2016 сату алынген, 2012 шылап чықарылген тек паспорт. Фарғана өлі әтілмәк шынасы. Aka buni qirilgan joylari yo'q, radnoy. Detallari almashmagan, asl holatda turibdi aka. Qayta. Mana shu joyda o'zi. Joyda o'zi. Boshqa joyda yo'q, defekt yo'q. Narxi nechta ekan aka? Narxi 16.5 million. 20.5 million. 16.5 million so'ralyapti. Kami bor aka. Kecha tushib beraman. Yo'li bilan qilib berasiz. Qancha atrofida kelishlar? Kredit puli beradi. $100, $100 shu beraman. $100 shu beraman. Mashinaga yetmayotgan bo'lsa. Yo'q sizlardan. Lexa uchun. 2018 dediniz yilini? 21 ming yurgan. 21 ming yurdi. GK2. GK2 rangda chiroyli metan gaz qo'yilmagan, ikkinchi pozitsiya ABS tizim bor. Gidravlika mashinani holati zo'r. Salom qismi. Zavodski o'zi holatda turibdi. Gaz qo'yilmagan bagajni ko'rsatib o'tamiz. Zapaskasi yangi. Zapaskasi yangi. Bu 8 ming narxda deyapsiz. Qirilgan joylari yo'q-a? Kraskasi bor. Qayerda bor? Kraskasi orqa qanat, orqa kapot, bu qanat manba eshigida. Shu tarafi. Oldi butunmi? Oldi butun. Shu eshik qanotda, kapotda. Orqa qanat. Orqa qanotda. Ikkita orqa qanat, kapot, eshik. Shu taraf urilgan. Hali yosh kattaroq odam menga shilib-shilib nima qilyapti? Kraska qo'yilgan. Narxi 8 ming so'ralyapti. 8 ming so'ralyapti. Kami bor. Kami bor, tushib beriladi. Qancha yo'li bilan qilib beriladi? Shundan beriladi aka. Kelishlar. 8 ming bo'lib aytilyapti, kelishlar. Kelishlar. Malibu'ga qiziqqanlar bo'lsa, stanlar, Nexia 3 ga qiziqqanlar bo'lsa, nomerlarni chiqarib qo'yamiz, bog'lanishadi. Bunisi 50 ming yurdi. 50 ming yurdi? 50 ming. Mokriasfer. Temir metan. Qaysisi? 2 bo'lgan, ha? Mokriasfer. Rangdagisini so'rashgan bo'lsa, mana shunga qiziqishadi. Yili necha dedingiz? 2016. 16. Gazi bor ekan, 90 talik. Gaz qo'yib qo'yilgan ekan. Gidravlika. Ikkinchi pozitsiya pastki qismida bo'lsa, buni kraskasi qanaqa? Toza aka bu. 17 ekan aka buni. 16 emas, 17 mi? 17. Mana bularni yaxshi. Lüks salon, men tayinli nomer bo'lmagan, zavodskoy chexolda. Holati zo'r mashinani. Bu toza radnoy, kraskasi yo'q dizlar, petnosi ham yo'q-a? Yo'q. Eshigini ozgina yog'lab qo'yish kerak ekan. Yog'lab qo'yish kerak ekan. 90 tali temir metan gaz. Zapaskani zapaska tushmagan ekan. Gullarining chiziqlari ko'rinib turibdi yangi. Buni narx qanaqa? Buni 8300 dan aytyapmiz. 8300 dan aytilyapti. Bu ham o'tib beriladi. Bu ham o'tib beriladi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishadi. Yo'li bilan qilib beriladi. Sağ olun. Hurmatli obunachilarimiz, mana Gentrala qatoriga ham keldik. 2017 yilda ishlab chiqarilgan navrati bor. Mana bu Gentrani ko'rasizlar. Vaylar ko'rdim, zavodagan navrati. Navrat qilingan GK2 rangda. Tanangizga mat gaz qo'yilgan 4-chi paketini metan gaz 90 talikdan. 1.5 avion motor, konditsioner, gidravlika. ABS tizimi, ko'rinib turgan bo'lsa ABS tizimi.
Mana 4-chi paketning ham redaktori boshqacha bo'ladi, datchigi. Keyin motorga cheriz olib kelingan. Xavfsizlik jihatdan mana 4-chi paketning yaxshi. Katta shiroki balon qo'yib qo'yilgan diskalar. 17 balon qo'yilgan ekan, saka diska manaqa chiroyli. 3-chi paysa lukligi, 3-chi paysada luki bor. Avtomat karobka. Mana rullari. Rangi chiroyli qilib qo'yilgan salon ham. Magnetofon holatlari ishlab turibdi. Buni tagini nuno qilinmoqda. Chiq qolan zavodskoy. Sontali temir metan. Zapaskasi yangi. Yangi zapaska. Zadni kameralar bor. Zadni kameralar. Ners fara qo'yilgan, o'sha qimmat faradan. Taglarga bunaqa o'zgartirishlar ham kiritilgan, bunaqa nikelli qilib. Oldidan ham blesovka o'zgartirilgan, keyin faralarga led chiroqlar qo'yib qo'yilgan, mana navorot qilingan led chiroqlar chiroyli qilib qo'yilgan blesovkalar. Pravega qancha edi aka? 36 ming yurdi. Kraskasi qanaqa? Qaytadi? Aha. Mana shu tinchcha bitna bor. Shu krilon o'zida bitna bor. Fara o'zi ham yo'q. O'ziniki? 19 ham shu beramiz. Buni 3 narxini aytasizmi aka? Nechi pul? Nar 14 dan shu beramiz. 14 kami bor. Bo'lishiga qayta olasiz aka. O'zingiz hisob kitobingizni qilib bo'lishiga qaytasiz. O'ntoncha qilib beramiz. Endi oladigan odam o'zini hisob kitobini qiladi. Qilib aytadi, telefon qiladi. Bo'ldi, kelishamiz. Kelishamiz. Kelishlar. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishadi, yo'li bilan qilib beriladi. Aytani yo'q, 80 ming yurgan. Captiva ham sizdan aka. 2013. Instagramgami? YouTubega aka. Uchinchi paysi. Avtomat karobka. Toza. Kunda beraman sizga. Buni kraskasi qanaqa? Toza, narxini aytasizmi buni? 19 dan tushib beramiz. 19 kami bor. Kami bor. Qiziqqanlar bo'lsa, Gentraga, Captivaga telefon qilib bog'lanishadi. Sog' bo'ling aka. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan ko'pchilik Epica so'rashgan, qora rangdagi 2010-yil ishlab chiqarilgan 3-chi paysa Epica avtomashinasi. Avtomat karobka. 2 tur avion motor, metan gaz qo'yib qo'yilgan. Redaktori. Holatlari yaxshi. Shinalari ham holati yaxshi. 3-chi paysi avtomat karobka aytib o'tganimizdek, luki. Oyna knopkalar, o'zini zavodskiy kojinni chexolida. Mana shu chexol epikaniga baquvat chexol. Ancha yildan beri chidayapti ekan. Avtomat karobka, media tizimlar holatida. Ruldi regulovkasi. Oldiga, orqaga. Orqa salonlarning holati yaxshi. Holati yaxshi. Metan gazi. Kapron ekan, kapron bitta almashtirilgan ekan. Zapaskasi bor. Zapaskasi bor, ozgina eskirgan, lekin shu favqulodda yaraydi. Buni kraskasi qanaqa ekan aka? 3 teshikda kraskasi bor. 3 teshikda. Shu taraf. Kapotda tepasida pitnosi bor. Kapotda tepasida pitno bor. Bu eshikda, bu eshikda? Narayon. Oldi butun aka? Oldi butun aka. Oldi butun. Narxi nechi bo'ldi? 7.5 deyapsiz. 7.5 so'ralyapti, kami bor. Probek. Probek 200. 200 ming yurdi. 7.5 ni o'tib beriladi aka. Barter variant qanaqa? Kelishaveramiz. Kelishiladi? Kelishiladi. Bugun qanchaga qiziqishyapti bozor? Bugunmi? 7000 bo'ldi. 7000 bo'ldi. 7000 ga bermadingiz. Bermadim. Sog' bo'ling aka. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Lacetti Gentra avtomashinasi. Lacetti'ni Gentra qilingan oldida mana obrisovkalari faralar almashtirilgan. Motordan ham bilib olishlar mumkin. 1.8 avion motor Lacetti. Konditsioner, gidravlika, ABS tizim. 2012-yil ishlab chiqarilgan.
Mashina holatlari yaxshi. Lüks salon. Chiqonlari ham holati zo'r. Media tizim o'ziniki. Tagi linonim bo'lmagan. Qoricha tashlashgan, linonim qilishmagan. Metan gaz. Zapaskasi bor. Zapaskan holati yaxshi. Aka, buni probegi qancha ekan? 117. 117 mi? Kalta yegan joylar qanaqa? Kalta yegan yo'q. Kalta yegan joyi yo'q-a? Narxi nechmi? 8000 dan tushkalashtiriladi. 8000 kami bor. Yo'li bilan qilib beriladi. Bunisi nechchi? Lasetti. 12. 2012. Probegi? 220. 220 mi yurdi? Yangi chiqonlar topib qo'yilgan, tagilini unib bo'lgan ekan. Xolos, ochib ko'rsangiz-da. Motor o'rtoqlar gazi bor, gidravlika. Yaxshi. Buni narxicha aka. 7800 o'tib berasiz. Oybeda yashaydi. Bu 2012 jent bunisi? U ham 12. 12, ikki u ham 12. Kraskasi qanaqa? Kapotda qanotda, buni eshiydi. Kapotda qanotda eshiydi. Shu tarafda o'zi. 7800 kami bor, yo'li bilan qilib beriladi. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan mana Nexia 3 ni ham bir ko'rasizlar. 4-chi pozitsiya, choko rangda. 2018-yil ishlab chiqarilgan. 4-chi paketlarga metan gaz qo'yilgan italyanski redaktori. Konditsioneri, ABS tizimi, gidravlikasi, qulayligi zo'r. 4-chi paysi avtomat korobka. Shinalari holati yaxshi. 40 ming yurdi dedingiz aka. 40 ming yurdi xolos. 15 balon. Baka oyligirovkasi mana bu joyda 4-chi paysalarda yig'ishtiriladi. Salon o'zini zavodsiga chiqib qoldi, tagilikni qoplamalar. Media tizim o'ziniki. Avtomat korobka. 10 mingdan tushiramiz. Metan gaz. 90 talab paketlarini. Yurmaganda ulug'i. Zapaskasini ko'rsatishimiz kerak, baribir zapaska ham yangi zapaska. Shuni ham ancha pul turadi zapaskasi ham. Ayniqsa mana qimmat mashinalarki. Aka, buni qirilgan, urilgan joylari toza. 40 ming yurdi dedingiz. Narxi nechchi pul? Narxi 10 mingdan tushib beramiz. 10 ming kami bor. Qancha endi kami? Yo'li bilan qilaysiz. 9800. 9800 a? 9800 bo'lishi. Oq. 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 Buni yili qanaqa? Yili 17. Ravon brendida? 2-chi pozitsiya. Avtomat. Yo, bu ham to'g'ri ekan, avtomat ekan. 4-chi pozitsiya avtomat. Mana avtomat korobka 4-chi pozitsiyaga. Probegi? Probegi. 19 ming yurdi. Yili necha edi? Yili 18. 18. 7 mingdan tushib beraman. Hajo Ravon brendida 4-chi pozitsiyasi ham ancha chiroyli. Buni narxi 10.5 ming. Tushib beriladi. 10.5 ming kami bor. Qiziqqanlar bo'lsa mana choko rangda, g'oluvchilar mana oq rangda Nexia 3. Tasi kelishib, bemalol olishaverar. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan mana bu Epica. Shu nomerini ko'rgan, taniganlar bo'lsa, mana shu Epica'ni esladi. Oxirida aytib o'taman kimnikiligini. Holati zo'r. Endi qolgan danilarni so'raymiz. Yili necha edi buni? 2009, 2010, 2009 ga 2010. Zavodskiy 2. Zavodskiy 2. Ikkinchi lyukligi, 3-chi paysada lyuki bor. Ha, 3-chi lyuklik. Mana media tizimda. Rol regulyovkasi. Orqani oching. Kraskasi bor-da eshigida. Ha, eshik bilan qaradi, chekkasi. Mana joyida. Ha, metida.
Mana shu yerda kreska bor, sizni Nexia orqaga olayotganda bunday qirib olganiga. Muhammadjonning fikrlari. Nomerni ko'rganlar, taniganlar bo'lsa, shu boshidanoq bilishdi. Muhammadjonning fikrlari, o'sha meni yurishgan fikrlari. Ey xijolat, yana bitta narsa aytib ketay. Martda oxirigacha, 31-gacha aloqaga chiqishsa, 5000 pulini sanab, qolganini variantga ham kelishaveramiz. Buni berishaveradi? Ha, Rossiya qatnayman deganlar bo'lsa, propan bilan tayyor. Tayyor. Nechtalik propan? 48 talik. 400 km atrofida yuraveradi. Zapaskasi ham bor ekan, zapaska. Ishlamagan. Mana propan mana. Narxi Muhammadjon? 8.5 mingdan kam bor. Narx sanaydigan bo'lsa, kelishamiz 8 atrofida. 8 atrofida naqdga. Naqdga 8 atrofida kelishamiz. Kraskalar aytib o'tdik, probeg. Probeg 211 ming. 211 ming yurdi? Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Holati zo'r-a? 2010 amakim do'zi olgan, amakim do'zi ham shu yerda. Amakim do'zi nomida u Davenisda yuribdi. Davenisda yuribsiz. Xo'p, narxni aytdik, probegni aytdik. Telefon nomeringiz 91lik. 91li. 202. 202. 6310. 6310. Telefon qilishaveradi bemalol. Ha, telefon qilishsin, kelib ko'rishsin. Boshdan ko'rgandan keyin sizga gaplashaveramiz. Gaplashaveramiz. Bexijolat. Hisobini. Rahmat.